Assalomu alaykum, chorvadorlar. Mana bugun 2026-yil 1-mart sanamiz. Qorako'l mol bozoridan qo'y qo'zilarning narx navolari haqida qisqacha video qilaman, tomosha qiling. Buni hozir bermaysiz kim? Ikkita. Buni bermaysiz. Mana bu ona bolalar, ikkitadan bolasi bor. Mana bolasi. Ikkitadan bolasi bor. Narxi 3 million deyapti, 3 million aytilyapti. Sarkalar qancha bo'lib o'tiradi? 5 5 milliondan. Bozor so'rovdimmi? Bolasi bilan 5,5 million, ha? Nech pul bo'lsa berasiz? Qaysini olasiz? Ana shu ikkitasi. Qancha bo'lib o'tiran bo'ladi? Qaysi so'roq nechi pul berasiz aka? Qaysini olasiz? Hammasi qo'shni erkak. Telefon nomerini beraman, bittasi 44 ming aka. Mana qo'ziga ham qarang, qo'chqor bor, shox chiqqan qo'zlarga. Mana qo'y bachasi. Shuning bachasimi? Mana shu. Duragay qo'zi. Ha, duragayda. Qo'shiladimi? Ana olar ham duragay. Ular puli qancha bo'lib o'tiradi? Ikkisimi yo bachasi? Bunda 3 ta, bunda 2 ta. Uchta tog'ami bu? Ua, mana uchta, uchtali mana. Qancha uchta tog'adi? Narxi qancha bo'ladi? Mana shu uchovimi? Ha, shu. Qaysi biri uchta tog'adi? Bumi? Ha, 13 million ekan. Uchta bolasi. Qancha? Buni ham qazaqimi? Ikisi. Bunda ham. Duragaymi deyman, ha? Ana puli qancha bo'ldi? Erkak qo'y. Bozor qancha so'rab o'tiradi? Bozor 5,5 so'm. 5,5 million so'm. Qaysi? Mana. Qazaqim. Bittami uni qo'zisi? Ekizmi? Qancha deyapsiz? Bular ikkitami? Bachasi bilan 13 million, ha? Mana bachasi ikkita bachasi. Ona bacha. Shu bilan bumi? Qancha deyapsiz? Puli qanchadan aka? Puli qanchadan bular? Qaram, bunisi 6,5. Bular ikkisi 7,5. Kelishtirib beraman. Bular отдельно bormaydi. Ikkovi 7,5 mi? Bir erkak, bir bola. Bu 6,5. Ona bacha. Kelishtirib beraman. Qaysi? Bachasi bumi? Bular qancha? 8-aprelda tug'ilgan qo'zini ochib o'tdi. 8-aprel. Puli qancha bo'lib o'tiradi kechchani? 22. Ona bacha. Bozor 5 million. Ona bolami bular? Ha, ona bola. Puli qancha bo'lib o'tiradi? Oldik uni. Savdo bo'ldimi bu? Oldim. Qanchaga bo'ldi? 5. 5 million, ha? 5 million savdo bo'libdi. Buning puli qancha bo'lib o'tiradi do'stlar? Qaysisi 5 erkak qo'zi? Qo'zisi erkakmi? 5 million aytibsiz. Oq qo'zichasi. Mana bu qo'zisi. Ha, mana shu oq qo'zi. Bunisimi, bunisimi? Bunisi. Bu kichik ha bu. Ha. Kim bo'lib tug'ilgan? Qarang, ko'zi kindiga ham qurmagan. Mana qo'zichasi. Telefonimni yozib oling aka. Bitta qo'y qancha xohlagan qo'yingizni olasiz. Yetlanganingda buni bir 5,5 dedim, rosa o'tib beraman. Akasi bali ko'p pul so'radi. Zarab qo'yib pul ham so'ramadi. Endi siz 5,5 dedingiz deb bizlarga bilmadik. Siz ham 5,5 deb. endi bunday demasangiz shu 5,5 200 ming kam bering, 53 bering aka. Mana. Qo'shini oling. Bitta qo'y qancha mana ega qo'y aka. 53 bering oling. Tishini ham ko'ring mana shishak qo'y mana tishini ko'ring. Qo'z o'zi bir to'q. Qo'zchasi ham qarang. Qancha narxi? Aytdimki bachchalar, ana shu yigitlar aytdim hozir. Yo'q, ha men endi keldim. Puli qancha? Uchta o'tirma, ikkisi ham urg'ochi. Bo'lardi edi oydin qani? So'rang. 2,5dan xayr o'tib bering. 2,5dan xayr o'tib bering. Shu xalqning so'ragan pulini bersangiz- Qancha so'radi? 26. Ana shu xalqning so'ragan pulini bering, ikki bachasi ham urg'ochi. Ha. 2,5 bering. Ha? Yo'q, xalqing beran pulini bering. Oyoqlarini yesh. 2,5 millionga savdo bo'ldi. Ikkita bolasi, urg'ochi bolasi bilan 2,5 millionga oldi yana. Qo'ltiqqa olasan. Ber pulini. Barakasini bos. Nechi pul bular nimasi cheki? Katta ham bitta, bir kichkina bitta pul. Qara qani? Gaplashing qani? Nima bo'lyapti? Sog' bo'ling. Kichkina ham katta ham bir xil. 14 ming so'm kattasi. 30 ming so'm mana bu 7,5 30 ming so'm mana shu chek pulisi. Har qaysi bir oy boqib 1,5 million olaman. Kattani ham shu. Lesandra dedingiz? Lesan, oling lesan. Puli qancha bu Lesandrani? So'rang. 3 million. Gapi yo'q lekin. Ey. Kelish kerakdi. Qo'shsalar qancha bo'ldi? 2 milliondan ha? Bular qancha? O'zingiz yurasiz. 18 19 bo'lsa savdosi bo'ladi. Bular qanchadan bo'ldi? Qanchadan bo'ldi bular? 1 300 urg'och. 1 million 300. O'zi yaqinda tug'ilgan ha? Necha kunlik ana shu? 4-5 kun. Bir haftalik. Bitta. Qancha deyapsizlar? Buning bachasi bormi qozoqining? Qaysi bachasi buning? Qozoqining bachasi qaysi bu yerda hozir? Buniki ana bu bo'lishi kerak. Bachasi erkak urg'ochi. Mana shumi deyman ha. Qancha deyapsizlar? 35. Bu qancha mana bu qozoqi? 6. Bular ikkisi 6 million aytilishi. Bachasi erkakmi urg'ochimi? Urg'ochi. Urg'ochi. Boshim bozor yonida kiloga beradi 20 ming. Pulini kelishtirib ay savdo etali. So'rang, tekshirib beraman. 5 dan xayri bor. 57 bo'lsa xayri bor. O'zi bular buniki bitta hozir. Bu qancha deyapsizlar? 4 million 300. Buning bachasi bormi buning? Yo'q, bo'g'oz. Bular bo'g'ozmi? Mana bunda ikkita mana. Mana ikki qo'zi buniki. Qancha ana shu ikkita qo'zilisi? 90 hozir ikkita bo'lsa. 8,5. 8,5. Bu Bo'g'oz. Bu ham bo'g'oz. bu qaysi oya tug'adi bular? Bu mart axirlaydi. Ha. Yetlik bo'g'oz ekan ha? 4,5 million so'm. Tushundim bir yerda. 7danmi? 9 million 8 million aytilishi. 7,5 so'rab. 8 million. Ha, uni o'zini. 8 bo'lsa sotiladi erkak. Bu mana bu 8 mi bu? 8 bu 9 bu. Ha, bu 9. Erkak. Yo'q, 8 bo'lsa beriladi dedingizmi? Ana bu 8 bo'lsa xayri bor. 7,5. Buchi. Bolasi erkak. Aytilishi. Bachasi. 7 100 jupiganmi? 2,5 berim 2 million 100 berim. Opa yetdik bo'g'oz. Yelindan bir ko'rib Qancha so'raysiz? 2,5 so'radilar. 2,5. Bir yerda. Bo'g'oz ha? Bo'g'oz ana ko'ring aka. Mana bir yelinchasini bir tomosha. Yetilib qolgan jonivor. Buning narxini ayting qani? 8,5. Bachasi qaysi buning? Ikkita. 8,5 million ikkita bolasi. Bolasi bittasi erkak, bittasi urg'ochimi deyman ha? Ikkisi ham erkak. Erkak. Uchinchisi urg'ochi sotdim. 3ta tug'dimi? Yo'q, 7 ta emas. 7 million bersangiz beraman. Xayr, Savdo bo'lib o'tiribmi bu? Qanchaga savdo bo'ldi? 7000, 7000, 7,5 o'dim. Erkakmi bachasi urg'ochi? Ha? Erkakmi deyman bolasi? 6 so'rovsiz. Bo'g'ozlik bormi? Mana bu narx qanchasi? 7,5. 7,5 mi? Nechi pul etdi bozor? Qo'y nechi pul aka? Ha? Yo'q, ha, balandi nechi pul savdo etmoqchiman? Balandi. 72 bo'lsa berasiz, ha? Usta, nechi pul? Qancha? 5 ta qayin o'tib bering. Bolasi qaysi buning? Erkakmi, urg'ochimi? Pulini qancha so'rovsiz? 6 million dedim. 6 million? Qayni bir şey etding? Siz 6 dedingiz, men 5 qayin o'ting dedim. 6dan kelishtirib beraman. Ha, 5 dan kelishtirib bering. 5,5 so'rabdi. Yomon gapirgan foydasi. Badbosh, Arafon sizlar qayerdan? Biz Olotdamiz. O'zidan o'zidan. Ha, shunchalik bo'lsa, so'ranimiz yo'q. 42dan. Amaki bu qancha bu? Tamam, tamam. 6? Mashinani olib kel. Boqilanmi yo bu? Boqilib o'tiraman. Rahmat. 6 million. Sizlarni oling. Qo'y meni yosh qo'y. Uchinchi qo'y. Ma'qul desangiz 58 bering oling. Mola qarab bizdan kimini qo'yib o'tiramiz. Rahmat, rahmat. Endi shuncha Mana yaxshi mol ekan. Bachasi qaysi? Mana. Erkak bachasi. Ana buni mol aytib bilasanda. Nechta so'rab turadi, nechta dedi? 5,5 so'rab o'tiraman dekshana. O'zi 5 8 so'rab. Qo'yim qani? Shu zamon dedingiz, shu 5,5 bo'lsa 5. Bosing barakan aka, barakasini bersin. Aka, bosing tamom. Baraka bosing. Gap aytaman, haydasangiz oling. Shu hech kim ham 57 deganim yo'q, siz oling 57 dedim. Ha, endi qo'yim qani men Nasib et. 100 qo'shing, qo'shing 100. 600 bo'laman. Tamam, bir basing. Bosing baraka. Basing, basing tamam. Oling baraka. Mana 5 million 600 bo'ldi. Rahmat aka, buyursin. Sizlar ham buyursin, yaxshi kunlar. Mayli, rahmat. Bog'a bu ip bog'lanmagan. Cholda yurgan. Ip bog'lasangiz sekin. 5 million 600 ming so'm mana shu bolasi. Bolasi erkakmidi? Urg'ochi, ha, mana urg'ochi bolasi bilan 5 million 600 ga savdo bo'ldi. Shu. Puli qancha bo'ldi buning? 17 million, ha? Bo'g'ozmi? Bo'g'oz 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz 17 million. Oldingiz bormi? Qancha bo'ldi? 3 million 700 mi? Rozimbek, ana temir bizga bog'lab qo'yolguncha. Ha, bu savdo bo'ldimi ya bu? Puli qancha bo'ldi? 15 million savdo bo'libdi. Qancha bo'ldi? 19 million 500 ming so'm. Ona bola. Ko'rib o'tirmisan? 19 million 500 ming so'm ona bola. Erkakmi bolasi? Yo'q. Qancha berdi aka? Bolasi 10 ekan. 19 million 500 ming. 19 million 500. 6,5danmi? Ya 5 millionligi ham bor, 6 millionligi ham bor. Bitdi. Mana shu qancha ekan? Shu 6,5da o'tmish. Mana shu qorasi qancha mana bu qozoqi? Qo'ziligi bormi? 6,5 million. Ona bola. Sarkan pul qancha bo'lib o'tiradi? Necha kilo keladi aka shuni? Kilosi? 40 kilo. Bu ham 6,5mi? Og'abek necha? 6,5 mi? 6,5 million bu. Bu bilan bu ona bacha ekan. Bu bilan bu ona bacha. 6,5mi? 6,5 deb o'tiribdi-da. Urg'ochimi, erkakmi bolalar? Erkak, urg'ochi bu erkak. Kichik urg'ochi. Qancha berasiz? Bozor nechi pul so'rab o'tiradi? Endi Shuning uchun bachasi. Bachani zo'r boqadi. Bizdan so'rang, so'rang. Bacha jonni berib boqadi bu. Qarang, xudoga bu bacha. Necha oylik bu bachasi? 2,5 oy. 2,5 oy. Dekabrda tug'iladi-da? Ha, yangi yildan oldin tug'iladi. Erkak ha bunisi, ha, yo bunisi? Ha, bunisi erkak. Tomosha qiling qo'zichani. Qancha so'raysiz bunga? 2,5 dedim. 2,5. Erkakmi? Urg'ochi. Urg'ochimi? Biltirki qo'zimi deyman bu? Qo'zi, biltirki. Ha, biltirki qo'zi 2,5. Savdo etdingizmi buni? Savdo etdingizmi? Qaysi? Buni oldingizmi? Oldim. Qanchaga? O'ynab oldim. 10 million. Ha? Buraya böyle turamı? Vatandaş turib ketishi ham mumkin. Jilli Turib Ha, jilli bu. Turib ketishi ham mumkin, indamay. Bir qimirlatmay saqlab o'tiring. Ha, nima oldi? Sizlar o'zi boshini tutib o'tiring, qimirlamasin. Turchilib o'tiranda. Qimirlamasin, turadi o'zi. Qo'yni qarim ketdimi? Yo'q. Buqgan bo'lishingiz ham mumkin. Bunday endi ko'tar, bunday tekindan ol. Tek Bo'g'ozmi bu? 18 million, ha? Necha oylik bo'g'oz? 6 oyga o'tdi deydi. Ha. Shuni bitta video tushirib oling. Olti oylik. Bunisichi? Bunisi ham bo'g'ozmi? Yo'q, boqilib o'tiramiz. Boqilib o'tirgan 20 million. Bunisi 18 million 6 oylik bo'g'oz.